O'zbekiston bo'ylab sayohat qil loyihasi doirasida avval vohamizni oltin uchburchak yo'nalishi bo'yicha aylanib chiqdim. Sayohat qilish, dunyo ko'rish albatta har bir kishining salomatligi va uning kayfiyatiga ham ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Bizning bugungi qahramonimiz ham sayohat qilib o'ziga bir alohida kuch-quvvat, g'ayrat, shijoat olaman deya ta'kidladilar. 85 yoshni qarshilagan Egam Murod bobo Termiz shahridan bugun Toshkent shahriga qarab yo'l oladi. Rejaga ko'ra Qoraqalpog'iston va Qozog'iston davlati hamda Rossiya Federatsiyasiga qarab yo'l olishniga bel bog'lagan va niyat qilib olgan. Men sayohatni avvaldan yaxshi ko'raman, qiziqaman. 9 yildan beri men sayohat qilganman. O'zbekistonning barcha joylariga borganman. Qoraqalpoq, Qozog'iston, Rossiya, Kremlga borib kelganman. Nasib bo'lsa bu yilim Allah'ın menga kuch-quvvat bergan nasibda yana shu Moskva Kreml tomonlarga sayohat qilib borishga bel bog'ladim, yo'lga chiqdim nasibda. Oldingiz sayohat qilishimga 39 kun ketdi. Borishimga, qochishimga yana ancha oylar o'tib ketdi-da. Termiz shahrining Mustaqillik maydonidan start olgan Otaxonning sayohatiga qiziqganlar ko'p bo'ldi. Kimdir savolga tutgan bo'lsa, boshqalar esa esdalik uchun suratga tushishdi. Shunday ulug' yoshda yo'lga chiqish Otaxonga qiyinchilik tug'dirmaydimi? Umuman bu kabi yurt kezish, sayohat Ega Murod Bobochoriyevga nima beradi? Ko'pdi. Jamoatlik ishlarini, kulgi tabassumlarini ko'rib o'zim behad xursand bo'lib yuraman. Qiziqaman shu sayohatga. Odamlar hayotlarini ko'rib qiziqib yuraman. Bozor savdolariga aralashib turaman. Hammasini ko'zim bilan ko'rib, o'zimni kuch-quvvat bog'lab yurishga harakat qilaman. Keyingi manzil Qashqadaryo viloyati. Sayohatchi otaxonga biz ham oq yo'l tilab qolamiz.